Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi mashg'ulotimiz, ya'ni bugungi kunimizga bag'ishlangan mashg'ulotimizda sizlarga tushuntirib o'taman. Ya'ni kun davomida men qiladigan yengil mashqlar, ya'ni qanday mashqlar qilsa tana sal ko'rinishga kiradi. Yani kiyim kiyganingizda kiyimlaringiz moslashib turadi. Organizmdagi o'tgan safargi holatda mana press holatini ko'rsalaringiz, mana o'tgan safar osilib turgan press bo'lsa, mana bu safar mana chiqardim o'sha holatda, mana press ko'ryapsizlar. O'tgan safar videolarni ko'rsangiz, mana press yo'q edi. Endi mana harakat qilyapmiz pressga. Endi yana bizda shunday narsa borki, oldindagi maqsadimiz presslarni chiroyli qilib chiqarish. Kiyimlar xudoga shukr yarashadi. Endi yana kattaroq gabaritlar, relyefga ega bo'lish, qo'lni orqasi, qo'lni oldi, o'shalarga ishlash. Kun davomida qanday mashqlar qilsa, qanot mushaklari, ya'ni yelka qanot mushaklari qanday kattalikda chiqishini ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni bugungi kunlik trenovkamni joylashga harakat qilaman. Necha minut bo'lsa ham, 40 minut bo'ladimi, 1 soat bo'ladimi, bo'lib qism joylashga harakat qilaman. Sizdan faqat like, podдержка, obuna bo'lib qo'yasizlar. 50 ta obunachi yig'sak, hozir 44 ta obunachimiz bor ekan. 50 ta obunachi yig'sak, shu like qilish imkoniyati bor. Like qilish imkoniyati bo'lgandan keyin tong sahardan iloji boricha harakat qilamiz. Tong sahardan yugurishga chiqishga, ya'ni yugurishga chiqqan paytimizda men bilan qo'shilib turib birga mashg'ulot olib borishni, zerikmasdan mashg'ulot olib borish. Mashg'ulot davomida gaplashib, suhbat qurib, ya'ni qanday mashq qilish, xato qilish yoki to'g'ri qilishimizni ko'rib, bir-birimizni konkosimizni yopib, yuqori natijalarga erishishga harakat qilamiz. Rahmat hammaga. Buni men hozir qizib bo'ldim. Tana mashg'ulotlari qizishni qanday boshlayman? Masalan, yengil oyoqda sakrash. Inson tanasi oyoqlarida qon mushaklari katta bo'lganligi sababli, qon mushaklari ko'p bo'lganda oyoq harakatlansa, butun tanaga qon yuguradi. Avvalo biz hozir anjumaniya qilishimiz mumkin. Keyin pressga ishlash uchun planka turishimiz mumkin 2 minutdan. Uni tezlashtirib o'tkazsam, videoda tezlashtirib o'tkazaman u joylarini. Xafa bo'lmaysizlar, lekin men gapiradigan gaplarim sekin gapiriladi. Musiqani faqat shu zerikmaslik uchun, ya'ni emotsiyaga ishlab berib ishlash uchun. Ya'ni emotsiya deganda kimdir to'g'ri tushunsin. Mashg'ulot adrenalin bilan ishlash uchun, kuch topish uchun. Kimdir aytishi mumkin, tabiiy yo'l shu. Tabiiy yo'l yeyish kerak. Masalan, figura olish uchun yeyish kerak. Ertalab turish kerak, tuxum qaynatilgan bo'lishi kerak. Tuxum qaynatilmasa, tuxum yeyapsizmi? Guruch. Unga ham yeyapsizmi? Boringda do'kondan. Ertalab quvvat, energiya kerak bo'ladi insonga. Mashg'ulot ertalab turib mashg'ulot qildingizmi, energiyani yopish kerak o'shani. Uni yopish uchun borib narmroq narsa yeyish kerak. Ya'ni qorin to'qlash kerak. Nondan ham o'sha vес olsa bo'ladi. Faqat qo'pol vес olmaslik uchun tovuq filesidan olsangiz arzon bo'lib qolibdi. Hozir kecha narxi balandroq bo'lgan bo'lsa, hozir tushdi deb ko'rdim, o'zim olib ko'rdim, tushdi narxi. Bu sizlarga to'g'ri keladi. Yozgi paytda shu ma'qul. 5 minutda qovurib yoki qaynatib olsalaringiz, ayni muddat bo'ladi. U vaqt ko'p ketmaydi. Erinmasalaringiz, o'zlaringiz erinchoqlik qilmasalaringiz, hech narsa bo'lmaydi. Ya'ni tanangiz uchun e'tibor qaratishingiz shart. Mashg'ulotga masalan yengil kiyingan sabab xona sal issiqroq xonam. Ili bu short kiyganingiz sababli kimdir yomon xayolga bo'lmasin, kuzatayotgan tomoshabinlar. Mashg'ulot payti ko'rasizlar. Agar uzunroq short bo'lsa, masalan plenka tursam yoki oyoqlarimni harakatlansam, qaranglar, oyoqlarimni harakatlantirsam, bu ochiq bemalol harakatlanadi. Tizam ochiq turadi. Harakatlanadi. Bu mashg'ulot payti, ham boshqa paytda kiyib yurish kerak, kiyim kiyib yurish kerak. Demak, mashg'ulotni boshlaymiz. Aytganimdek, harakatlar, yengil harakatlar bo'lsa ham tana organizmi qon aylanishi kerak. Miyagacha qon chiqib boradi. Bu harakat bo'lgandan keyin, yengilgina oyoqlarni cho'zib qo'yasiz. Yengilgina. Oyoqlar cho'zib, yengilgina. Bellarni mana, belni e'tibor beringlar. E'tibor bersalaringiz, mana oyoqim oyoq juplanadi. Ushlagan narsa bor, ushlamasalaringiz mana ketdi. Pastga oyoq pasini ishlasangiz, oyoq press mushaklarini qattiq qilishasiz, burasizlar. Bunda yon tarafdagi presslar, ya'ni o'rta press relyefi hosil bo'ladi. Ikki tomonga burilganda, xuddi ikki tomonga borib kelganda press qattiq qilsalaringiz, ikki tomonga borganda yog'lar eriydi. Bu sinalgan mashq. Qilasizlar. Keyin hamma mashg'ulot tugagandan so'ng, bular qizidim deb ishonganingizda tanangizdan ter chiqqandan so'ng qaranglar. Bu mashqni qilishimiz shart 20 marta. Ketdi. Yetmasa 20 marta. To'g'risizlar. 20 marta qo'rasizlarmi? Nafas olishganlaringizdan so'ng ketdi. Nima qilish kerak? Menda guruch mushagi yo'q, to'g'rimi? Guruch mushagini chiqarish 3 xil uslubi bor. Ya'ni qanday usullar? Qanday usullar mana? Guruch mushagini chiqarish qanday usullari bor mana? Ketdi mana. Birinchi usul anjumanada. Hamma ko'rib turgan bo'lsa kerak. Qo'llar 3 xil usulda bajarishni ko'rsataman guruch uchun.
Именно guruch uchun 3 kun ustida bajarishni ko'rsataman. Sizlar hafsalarni tomosha qilsangiz bo'ldi. Mashg'ulot boshlanishidan oldin nima qilish kerak? Ket 2 minut. 2 minut planka. To'shalgandan so'ng mana holatini yaxshilab e'tibor bering. Oyoqlar yirik kenglikda orqa tomon oyog'im ochiladi. Orqasidan ochiladi va qo'llarim, tirsaklarim tushadi. Mana bu holatda. Bo'ynim pastga tushadi. Mashg'ulot orqa sal ko'tarilgan holatda 2 minutdan 3 podxod. 2 minutdan 3 xato turlar. Shu holatda 3 marta turasiz. Lekin eshitinglar, oralig'ini eshitinglar. Bu mashg'ulot bu bo'ldimi? To'xtatmaysiz. Ketdi. Buni qilib bo'ldik. Turasiz, nima qilasiz? Ketdi mana. Holatingizni yaxshi ko'ring, mana turibsizlar mana. Ketdi. Ketdi. Pastga qora mushaklarni ishga solish kerak. Bunda qora mushaklarni pastga yo'q qilish kerak. Ketdi. 50 marta shuni qilasiz. Erimasdan 50 marta shu mashg'ulotni qilasiz. Yana bu ham 3 bor. Davomiyligi set bu. Set deyiladi shu. Old mashg'ulotlarda set ishladim desa, shuni tushunasiz. Zallarga borgan bo'lsalaringiz, set desa shuni tushunasizlar. Undan so'ng nima qilamiz? Oddiy. Eng holgisi qolyapti. Guruch mushagi. Nima qilish kerak? Guruchga. Guruchga har doimgidek mana qo'llarni ko'ryapsizlar. Qo'llar mana shu oddiy qo'l mana. Sizda o'rtasida bo'za bo'lmasa faqat endi to'g'ri olasizlar mana. Qo'llarim qaranglar. Usmon tushadi, ketdi. Tushayotgan paytlaringiz nafaslarni chiqarib olinglar. Mana. Tepaga chiqayotgan paytda o'yinglar, mana. Shunday mashq qilasizlar. Bu set bo'ladi, davomiy bo'ladi. Bu tugadimi? Bu tugatdilar. To'g'ri, mashg'ulot tugadi. Buni tugatdilar. Yana yo'q, tugadi emas, yo'q. Necha minut ketishdan qat'iy, charchashlaringizdan qat'iy nazar. Ketdi, guruchga. Presga zo'r beryapsizmi? To'xtamaysiz. Endi yana set qo'shiladi. Qanday set deyishingiz mumkin? Kimdadir uyda mana 10 litlik baklash kerak. Mana. Bosh shular ketdi. Qisinglar, mana tirsakda pastga qarab mana. Ya'ni presni yon tarafiga. Mana. Yon tarafiga qilasizlar. Bundan 10 tadan ikki tomoni 20 ta bo'lgandan keyin qilib bo'ldi, to'xtamang. Nima dedim boya? Setmi set. Ya'ni qomat chiqarish uchun ikkinchi mashg'ulot. Kecha deb aytamiz biz. Ikkinchi mashg'ulot ketdi. Guruch past o'rtasiga ishladik, to'g'rimi? Guruch mana bu holatga mana bu holatga ishladik o'rtasiga. Tepasiga ishlashimiz kerak yoki yoniga. Biz oxirida tepasiga ishlaymiz. Hozir yoniga. Ko'rsataman. E'tibor bering, yelka kengligida mana. Ketdi. Qo'llaringiz qilasizlar shuni. Shu mashg'ulot qilasizlar. Qilib bo'ldilar. Bu mashg'ulot qilib bo'ldilaringizmi? Yana bir setimiz tugadi. Ya'ni bu set tugadi. Bu set tugagandan so'ng nima qilish kerak? Kimdir aytishi mumkin, mana xonada mana. Mana qo'l bola gantel. Alastirgan yasalgan qo'l bola gantel mana. Og'ir emas deyish mumkin. 12 kilo. 12 kilo bilan anchagina mushuk chiqarsa bo'ladi. Siz o'ylagandan ancha mushuk chiqarsa bo'ladi. Oldiga ham, orqasiga ham. Hech qiyin joyi yo'q. Davom et. 3-setimiz bu mashg'ulotda. Pres tugamadi. Pres qanday qilasizlar? Tashqarida turnik bo'lsa, yo'q, tashqariga chiqa olmayapman. Hozir mashg'ulot olishga tashqarida urib turish kerak. Endi yo'q yordamchi. Tashqariga chiqasiz, turnikka oslasizlar. Oyoqni ko'tarasizlar. Oyoqni. Agar bunaqasi ko'tara olmasa, tizzani yig'ib ko'tarasizlar. 3 marta qilasizlar. 10 tadan 3 ta.
Bo'ldimi? Turnik tortib olasizlar. 10 tadan 3 ta yurgan. Keyin osilib turasizlar. Osilish nima uchun? Chidamlilik. Yelka mushaklari chidamli bo'ladi. Ya'ni qo'lni osti pastda ochiladi. Qo'l. Ya'ni qanot qismi ochiladi. Ham yelkani tortganlayni mana bu ust qismida relief bor, yo'l ochiladi. Relief yo'li ochiladi. Endi bunga qaytsak, tashqari shu mashq qilib, tugatib bu yoqqa kelasizlar. Ya'ni qo'llarda o'zi qolyapti. Nima qilamiz qo'lga? Ketdi. Oldingiz mana. Hoppa. Orqaga o'tkazasiz, ketdi. Tepaga yo'q. Qo'lni orqasiga. Qo'lni orqasiga ishlaysizlar buni. Chap qo'l 10 tadan. Bu tugadi degani emas. Qanday qilasizlar keyin mana? Hozir ko'rsataman. Oyingiz ko'rib turibsiz oyoq mushagini. Mana. Qarang, e'tibor beringlar, yaxshilab mana. Meni hamma savol beradi. Men bunday qilsa ichki taraf katta-da, nimaga bu burilmaydi bu yoqqa? Mana bu kichkina deydi. Men ham shuni tushunib yetdim. Endi mashg'ulotga o'zgartirishga toshni ko'tarish sal o'zgartirish ketamiz. Qanday mana? Ko'tarayotgan payti sal gradus bu yoqqa qaratib urasan. Mana shunday. Mana bu yoqqa qaratsizlar-da, mana ketdi. Bundan qilasizlar. Bundan qilasizlar. Demak, bundan qilganlardan so'ng tugadi. Mashg'ulot tugadi, deyarli tugadi mashg'ulot. Keyin aytadi, baxil aytadi. Bunaqa bo'ldi, trisepsga yo'q, trisepsga bormas, nimaga yo'q? Mana joy mana. Eng oddiy usul, eng yaxshi usullardan biri mana. Mana. Ketdi. Qo'lni orqasiga ishlasan xolos faqat ketdi. Sekin, iloji bor sekin. Tez ishlaylar-da. Bu qilinadi. Bu qilingandan so'ng mashg'ulot tugadi, deyarli tugadi mashg'ulotdan. Nima qilasizlar? Nafas olsangizlar. Sportdan nafas olsangizlar. Hozir ko'zlaringiz, ochkalaringiz terlab ketdi. Maskani yechib mashq qilasizmi deyapsiz. Maskani yechib 10 mingta bo'lamiz. Maska yechiladi. 10 mingta obunachi bo'ladi, maska yechiladi. Instagramni yuritmayman, hozircha yuritaman. Deyarli unchalik ko'p emas videolarim. Videolar hammasi tabiiy. Ko'rib turganingizda har kuni mashg'ulot, deyarli mashg'ulot bo'ladi. Bekorchimisiz? Mana. Bilak sohasi masalan. Oddiy uyda mana. Hamma biladi, mana buni. Mana. Sizlar so'mkaniki. Olinadi bu. Mana, bunga qo'yiladi. Mana. Hech qiyin joyi yo'q mana. O'tkaziladi mana 10 litrlik suvdan. Mana 10 litrlik suv. Mana. Ya'ni bu nimaga? Qo'lda mayt katta bo'lgani bilan mana bu yog'i ham katta bo'lishi kerak. Mana. Ketdi. Mana ko'rsatib berishim. Bu tomondan qarasanglar, masalan, mana og'irroq ko'rinadi masalan. Desangiz, aka desangiz, mana. Sizga oston aytishingiz, mana ko'tarib beraman sizlarga. Qo'lda relief ko'targan narsa shu bo'ladi mana. Shundan qilasizlar mana shularga. Faqat davomiy bo'lsin-da. Bu tomir ham chiqish shart emas, qo'lda kuch bo'lsa, aramesning sizlar shuni mashq qiladi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu. Key, mana. Tirsagi ko'rmayapsiz, orqa ketgan. Yo'q. Orqa ketgan yo'q tirsagi mana. Anjimana qilasiz, yelka qolib ketib desa, anjimana qilib yorsalaringiz kengroq qilib. Yelkaga beradi. Har qanday mashg'ulot og'ir bo'lishidan qat'iy nazar, qanday mashg'ulot bo'lsa ham deyarli. Yaxshi mashg'ulot bo'lsa-dan deyman. Biron tana a'zosiga shikast yetkazishi mumkin, lekin foyda keltirish kattaroq. Chunki tanangiz qiynalyaptimi, qayergadir foyda beradi. Qiynalib anjimana qilyapsan, qo'lingiz barqaror bo'ladi, tomirlari chiqadi. Yo'qsa kattarashar gapar, parchalanadi. Orqangiz og'riyapti, demak yelkalaringiz relief kiryapti. Yelkangiz og'riyaptimi, demak yelkangiz bu yog'i. Oyoqqami? Oyoqqa keyingi mashg'ulotlarimizni ko'rsatib beraman videoni. Rahmat hammaga. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. 10 mingtaga yetganimizda maska yechiladi. Mashg'ulotimizni davom etamiz. 50 ta bo'lgan 50 ta masalan bizga live qilasiz, ertalab yugurayotgan paytimizda menga qo'shilib obunachilar bilan mashq qilsa,
tashlagan rezultatlaringiz bo'lsa menga tashlanglar. Rahmat hammaga. Podдержка uchun